Feruza ismining ma'nosi moviy osmondek toza, dengizdek sokin, beqiyos go'zallik demakdir. Feruza ismli qizlar qalbi ham osmondek musaffo, dengizdek keng bo'ladi. Ular kamtar, muloyim, ammo ich-ichidan matonat kuch yashiringan insonlardir. Feruzalarning tabassumi ko'ngillarga orom, so'zlar dardlarga malham. Feruzalar yonida hayot yanada go'zaldir, chunki ular mehr ulashni biladilar. Bunday qizlar do'stlarga sodiq, oilaga suyanchiq, jamiyatga esa bezakdir. Feruza nafaqat ismi, balki ayollarga xos ulug' sof qalbi va oliy nafosat timsolidir. Feruza, sizga tilagim sog'lik, cheksiz tabassum va hech so'nmas baxt yor bo'lsin. Feruzalar bor ekan, dunyo yanada go'zaldir.